2022 yil 12 aprel kuni o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172 son qarori qabul qilindi qarorga muvofiq aholi punktlarida transport vositalarining tezligini soatiga 70 kilometrdan maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofidagi yo'llarda 300 metrgacha bo'lgan masofada 30 kilometrdan turar joy dahalari va yondosh hududlarda uy joy binolari orasidagi yer uchastkasida esa soatiga 20 kilometrdan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etiladi bunda o'zbekiston respublikasi prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora tadbirlari to'g'risida 2022 yil 4 apreldagi 190 son qarori bilan tashkil etilgan yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasidagi respublika komissiyasining qarori asosida toshkent va nukus shaharlari hamda viloyatlar markazlaridagi yo'l harakati qatnovi yuqori bo'lgan va aholi gavjum hududlarda transport vositalari harakatlanishining yuqori tezligi soatiga oltmish kilometr etib belgilanishi mumkin yengil avtomobillarda yuk tashishga ularning tom qismiga o'rnatilgan yuk xonadagi yukning balandligi bir metrdan maxsus moslamalar bilan mustahkamlangan holda velosipedlardan tashish bundan mustasno va uzunligi avtomobilning gabaritidan yarim metrdan oshmagan taqdirda yo'l qo'yiladi yuk avtomobillari yo'l harakati qoidalarida belgilangan ayrim istisnolardan tashqari barcha holatlarda yo'lning faqat o'ng qatnov qismidan harakatlanishi shart transport vositalarining qayrilib olish joylarida va unga 30 metr yetmasdan yoki o'tib to'xtash taqiqlanadi sutkaning qorong'i vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda velosiped yo'lkasi bo'lmagan holda yo'lning qatnov qismida harakatlanayotgan velosipedchilar nur qaytargichlik kamzulda yoki nur qaytaruvchi elementlar bo'lgan ustki kiyimda bo'lishi shart bunda ushbu nur qaytaruvchi elementlar boshqa haydovchilarga ko'rinadigan bo'lishi kerak ta'kidlab o'tish muhimki fuqarolarning ayniqsa bolalarning yo'l transport hodisalari hamda oqibatlaridan himoyalanganligini ta'minlash maqsadida 2022 yil 1 maydan boshlab aholi hamda haydovchilar o'rtasida 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni maxsus bolalar o'rindig'ida 7 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarni maxsus ushlab turuvchi moslamali xavfsizlik kamarini taqqan holda tashish transport vositasining orqa o'rindig'idagi yo'lovchilar ham xavfsizlik kamarlarini taqib olishlari shuningdek sutkaning qorong'i vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda yo'lni kesib o'tishda va yo'l yoqalaridan yoki qatnov qismining chetidan harakatlanishda piyodalarning ustki kiyimida nur qaytaruvchi elementlar bo'lishi tavsiya etiladi